Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanalida xush kelibsiz. Hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha didor ko'rishib turibmiz va bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Asaka shahriga bo'lyapti. Sababi bugun Salimaxon onajonimizning tavallud ayyomlari bizga musofirdan turib, jamiki farzandlari, yaqinlari, nabiralari murojaat qilganlar hozir kelib onajonimizni tabriklab, ajoyib sovg'alarni berib, ularning ko'ngillarini ko'tarib chiqishga harakat qilamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Qo'limizdan kelgancha butun O'zbekiston bo'ylab xizmatingizdamiz. Uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Yosh qadar mehrning nuri dunyolarda assalomu alaykum, assalomu alaykum onajon. Xushomad bayramingiz muborak bo'lsin. Kirib kelgan yangi yil muborak bo'lsin. Qolaversa tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohingiz uzoq bo'lsin. Tanishingiz sog' bo'lsin. Jamiki farzandlari, yaqinlari baxtiga sog'-salomat bo'ling. Mana bugungi shu unutilmas kunda tavallud ayyomingizni bir esdalik sifatida saqlab qo'yish uchun bizga musofirlar turib farzandlaringizga murojaat qildi. Nozimjon aka, Muntazamxon opa keliningiz. Qolaversa jamiki farzandlaringiz, yaqinlaringiz, nabiralaringiz nomidan tashrif buyurdik. Mana shu farzandlaringiz nomidan onajon shu jannat olam gullarini bitta qarsagilar bilan sizga topshirib qo'yamiz. Marhamat onajon, sog' bo'ling, doim sog' bo'lsin. Albatta mana shu ajoyib sovg'amizni farzandlaringiz nomidan qabul qila olasiz. Albatta shu tug'ilgan kunlarimiz, bayramlarimiz shu tortlarsiz bo'lmaydi. Ushbu shirinligimiz ham siz uchun onajon. Mana ukam sizga yana qayta topshirib qo'yamiz. Rahmat. Qarsagilar topamiz. Xo'p, xudo xolasa mana esdalik uchun syomkalar bo'lyapti. Biz musofirdagi farzandinglar qolaversa ko'p yurtdoshlarimiz ko'rib turishibdi. Endi avvalambor tog'ajon sizdan farzandlar uchun, nabiralar, elimiz, yurtimiz uchun duo qilasiz, keyin qolganlarni tabriklash so'raymiz. Marhamat. Ilohomi, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Allohim, avvalambor yurtimizni tinch qilsin. Amin. Yurtboshilarni omon qilsin, hammasi sog'-salomat bo'lsin. Bu safarda yurganlarni ham Allohim jamiki musulmonlar sog'-salomat qilsin. Shular qatorida Nozimjon o'g'limi, Muntazam kelinimi, Allohim ishlariga rivoj, baraka bersin. Allohim mana biz rozimiz. Eski yillarda mana umra ziyoratlariga jo'natdi bizlarni Allohim. O'sha yillarda ham niyat qilib duo qildik Allohim. Bularni haqqiga Allohim. Yanagi yangi yil mana kirib kelgan yangi yillarda ham Allohim o'sha yillarga borish hammaga nasib qilsin Allohim. Mahalla ko'yimiz bilan, yurtimiz bilan Allohim bo'lmagan odamda o'zi qolmasin Allohim. O'sha yerlarga yana farzandlar bilan borish Alloh nasib etsin. Ularni umrini rizqi bilan bergan bo'lsin Allohim. Va nevaralar mana yuribdi hammasi. Allohim ularni ham sog'-salomat qilsin. Allohim umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Bular ham ota-onasiga yordamchi bo'lib katta bo'lsin Allohim. İnşallah. Amin. Allohim hammamizning ishlarimizga rivoj, baraka bersin. Tinchlik bo'lsin yurtimizda. Bu umra ziyoratlarini ochgan bu yurtboshilar bor Allohim. Ularni ham Allohim sog'-salomat qilsin. Ilmi nimalarni ham Allohim ishlayotganlarni hammasini sog'-salomat qilsin Allohim. Tinch yurelik, sog' salomat yurelik, nima ham derdik Allohim, hammasi sog' salomat bo'lsin. Allohim ibodatda yurishga Alloh nasib etsin hammasini Allohim. Allohumma robbana atina fid dunyo hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Alloh akbar. Rahmat sizlarga ham ulug' uzoq bo'lsin. Nomli farzandlarga shunaqa duo qilishda ta'mir berilsa charchamaylar deb qolamiz. Onajon, endi sizdan ham albatta farzandlar uchun
Amin. Şu farzandlarımı, oğullarımı, kızlarımı, kelinlerimi hammalarını qoş kelar, men qoşa qarqisi. Alloh meni shunchalik hurmat qilib, farzandlarim ham Alloh hurmat qilsin, tanjonlari sog' bo'lsin, rizqlari ulug', martabalari baland bo'lsin. Hammalar solih, solih farzandlar bo'lsin. Shu bizlarga o'xshab farzandlarim ham shu haj umralariga birga-birga borishini Alloh nasib ro'zalasin. Inshaalloh. Alloh hamma farzandlarimni undan zo'r rizqlarini, martabalarini baland qilsin. Hammamizni qoş kelar deb qoşa qarqisilar deb joylar sog' bo'lsin, bolalaringizga boshlaringlar, shu kelganinglar uchun rahmat, hammalariga Allohim rahmat deyman farzandlarimga. Amin, Alloh akbar. Rahmat onajon, sog' bo'lingiz, sizga rahmat. Davom etamiz. Endi farzandlardan kelinlarni, ammajonlarni qani kelyapti bo'lsa, tabriklar bu ikki og'iz onajonimizga, musofirdagilarga bir gaplar, tabriklar, duolar. Allohim, hamisha tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Shunaqa yoshlarni ko'piga kiring, farzandlaringizni rohatini ko'ring, safarda yurgan farzandlaringiz ham sog'-salomat kirib kelsin. Nimaki niyat qilib, nimaki qilgan bo'lsa, ular ham farzandlaridan ko'rsin hamisha. Allohim, akam bilan daridorvon surib, yana hajlarga borish nasib aylasin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عذاب القبر الله أكبر رحمة صوب ولسلام دوام etamiz qani bu opalarimizdan ham nevaralardan farzandlardan kelinlardan tabriklar bo'lsa marhamat onajonim umringiz uzoq bo'lsin hamisha biz ham yuzga kirganimizda yonimizda yuring dadam bilan rahmat qarsalar sog' bo'linglar Rahmat, sağ bo'linglar. Davom etamiz. Sizga sağ bo'linglar. Rahmat. Sizlar ham sağ bo'linglar. Rahmat. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar, salomat bo'lib yuraveringlar baxtimizga. Sizlar ham sağ bo'linglar. Sog'ingizlar, salomat farzandlar. Sizlar ham aytganinglar kelsin bolam sizlar ham yuzlar kirib bizlar yoshlar ko'rib ishni Alloh nasib qilsin hammalarga xo'p davom etamiz qani marhamat bu tabriklayapmi kameraga qarab bir tabrik bildirib rossiyadagilarga salomat deymizmi rahmat rahmat sizlar bilan tanjonlar sog' bo'lsin qo'llab-quvvatlarga ham nasib qilsin rahmat qani kichkinalardan sherlarmi bir bormi tepada qani nevaralardan yo'qmi sherlar tabrikchi tabriklayman bujon deb qo'yinglar bo'lmasa aytinglar Rahmat qolamiz. Shuningcha tabriklaydiganlar qolmadi. Tabriklamaganlarni ham bo'lmi so'rishimiz hayajon bo'lyapti. Shunaqa yuqori kayfiyatda davom etamiz. Onajon yana bir bor sizni tabriklagan holda shu jamiki farzandlaringiz nomidan ushbu qo'shiqni tug'ilgan kuningizga yana bir bor tuhfa sifatida taqdim etamiz. Marhamat. Yo'qsizning borligingiz Oshno topdim, valikim do'st topmadim. Oq ko'ngillik bir qora ko'z topmadim. Shamollarga sovurdim yuzsizlarni, lekin sizga bir shinsiz topmadim. G'animatim omonatim Omonatim, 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 omonat
Canlarımız, otajonlarımız doimo sog'salomat bo'lib, umrlari uzoq bo'lsin deb qolamiz. Davom etamiz tabrik qo'shiqlarini eshitib, endi esa har doimgidek esalik uchun rasmlarga tushamiz, navbat fotosessiyaga. Bizni jo'natganlar o'ylaymizki, sizga ushbu tashrifimiz manzur bo'ldi. Yoqqan bo'lsa xursandmiz, kamchiliklar uchun esa uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uyga tashrif loyihasi bo'yicha shu nomerga orqali bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'zlar ehtiyot qilinglar, kvartira jamoasi doimo sizlar uchun xizmatda.